Assalomu alaykum. Sanjirbek Uskanov hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning yakshanba kuni, 28 aprel 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangi Qo'rg'on shaharchasi Cho'mbosh Qo'ng'irot mahallasidamiz. Ya'niki Sanjirbek ekan fermerlar kelganmiz hurmatiga ko'lar. Ko'ryapsizlar, xudo xolasa Abedin Anguslar, Avulikollar, chempionlardan anaqa haqiqiy yomonlaridan kelgan. Ekraningiz o'ng tomonida podpisatsiya tugmachasini bosib obuna o'qib qo'ysanglar, siz biz kirgizib borayotgan videolarimizni sizlardan o'qib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Akamiz uy manzil, ferma manzil lokatsiyasini qo'yib qo'yamiz, lokatsiya bo'lib kelinaveradi. Agar Cho'mbosh Qo'ng'irot mahallasiga kirganingizda hech yoqqa burilmaysiz, to'g'ri kelaverasizlar, kelar, to'g'ri. Hech yoqqa burilmaydi, to'g'ridan to'g'ri kelishlaring mumkin. Hurmatli yuklar. Yoki shunday kiribdi, Cho'mbosh Qo'ng'irotga kirganingizdan keyin Qahramon tog'oni Fiponi ferma manzili qayerda desanglar ko'rsatib ko'radi. Undan tashqari biz Telegram kanalimiz bor, Sanjirbek Uzum nomlangan. O'tib obuna qo'ysanglar, akamizning manzillar lokatsiyasini qo'yib qo'yamiz. Lokatsiya bo'lib kelinaveradi. Onlayn savdo ham bo'ladi, offlayn bemalol kelishlaring mumkin, xudo xolasa. Shunda akamizdan yuralashmang, semkamizni boshladik. Baraka bo'ldi. Xudo xolasa, baraka bo'ldi. Vijing bu yoq. Endi tislat xos boshlaymiz. Shunday qilamiz. Kattalar vahshiy dahshat, mana buni qarang. Mashalloh. Bu qanaqa deng? Vau. Nima deyapti? Qaysi? Buni qarang. Bu qan. Buni bolacha o'qilyapti, bu ham katta bo'ladi. Bola o'qilyapti. Mashalloh. Yo'q, xo'sh ko'ramiz. Oybek aka haydab beradi. Vau. Mashalloh, hurmatli yuklar, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Yo'q, alaykum. Savdoda boshladingizmi? Ha, xudo xolasa, kayfiyat yaxshimi? Xudo xolasa. Anguslar emas, mamutlar kelibdi, ha? Ha, xudo xolasa, zo'rlardan keldi. Xudo xolasa. Nech bosh? 100 bosh. 100 bosh, ha? Haydan, haydan Oybek aka. Qo'llar ko'ryapsizlarmi, kelar. Gigantlardi. O, eslasanglar, kim eslasa, 2 dona keluvdi agar eslaganlar. O'shilardan kattalari kelibdi, jonivorlar. Hali bular dalchi boqa degan. Hali bular xudo xolasa qurbon hayitgacha boqaman. Mana shu katta-katta dog'lizlik son qilaman degan aytuvchilarimizga. Ekkoy. Va yana qancha o'p ketadi, mana buni qarang. Jonivorlar. Bular hali chorva mollar boqadigan. O'sha aytamanda. Bular hali voyasi yetmagan, bular ekkoy. Qayerdan topasiz, nima qiladi? Bunlar ikki kuraydi. Bular paltarashka. Mana bu qala. Titanik. Mashalloh. Ana bu qizillarni ham ko'rsatib qo'ying, keling. Qizillarda? Ha, mana. Qizili bo'lmaydi deganlarga. Qizil anguslarni bo'lmaydi deganlarga. Mana. Buni qarang. Asl bu ham katta mol, yonidimi? Bola bo'lib qolyapti aka. Mana, Hasan bo'yi. Vau. Nechi kilogilar bular? Bular 960 kilodan 730 kilogacha 11 ta. 11 ta kattasi, ha? Ishqozlariga beriladi. Bular baqma, hali chorva buqalar bular. Mana ikkitasini olib qoling, yashlarda, ha? Mayli, bitta qizil, bitta qorasini olib qolamiz, anaqa pakazga. Pakazga shetda yuraveradi, kelgan kunlardan yeyishib, talashib. Mana bu qarasan, Alloh. Qo'rqyapsizmi? Nima dedingiz? Qo'rqyapsizmi? Yo'q, qo'rqmayman, biz ketib qolyapti-ku. Onular qarang, mollarda. Bo'yini ham ko'rsatib qo'ygan, anguslar bo'ydor bo'lmaydigan joyga. Bo'yini qarang uni. Oo, nappan. Bo'yi ham bitta sandugini qiladida. Sanjarxon, bular akalari. Akalari, ha? Ha, buni dadalari, shu 2 tonnali buqalar. Bular tonnali buqalar. Bular 2 kurak, 4 kurak. Hurmatli yigitlar, mana effekt ko'ribdi sizlar, qanaqaligini. Mana realnik nima deydi? Anaqa deydi? Jonli. Yo'q, yo'q. Chipagalka. O'g'lim, chipagalka. Tayyor mana kelar. Mana bu qana qarang. Buni asli katta buqa. Yonida kichkina o'qilyapti, akalar. Yonida kichkina o'qilyapti. Yonidagi Sanjarxon 500 kilolik buqa. O'sha aytaman-da. Mana 500 kilolik buqa. Kamida 480 kilolik buqa. Va. Bu yerda bunday endi Sanjarxon. Aha. Mayda ishqozlarga qizilidan bitta, qorasidan mana anguslarimizni ko'rsatib qo'ying. Bu hali suv puichka yo'q, buni rosa chorva mol bu. Rosa
Yem talab. Yem talab, mana qarang. Yem talab. Mashalloh. Kurak bormi ekan bularda? Ha, kurak ikkitadan. Ikkitadan, ha? 4-chisi endi kurak yoryapti. Mana shunaqa sastanasidan Sanjarxon 5 ta. Qanaqa? Mana shinadanmi? Buqochalardan 5 ta. Patsuslardan. Bu ham kirib ketadi. Bu paltarashkalarimizdan 60 dona. 60 bosh, ha? 60 bosh. Hozir 1 minda kecha Samarqandga mol berdim. Bo'ldi, bo'ldi, bemalol. Xo'p aka. Labbay aka. Xo'p labbay. Samarqand, hozir. Bo'ldi. Bering. Xo'p labbay aka. Kiring. Bo'ldi, 38 ming, 1 million 50 ming. Bo'ldi aka. Mana. Xo'p aka, xo'p. Baraka qilib qo'yasiz. Dastlab ketib oldi. Bu baraka topinglar bergan pullaringizdan, moldan baraka topinglar sizlar ham. Xo'p, sog' bo'linglar. Dastlab ketib oldimi? Ha, kecha bir 35 ta buqa berganmiz akamizga. Zaglab berib ketgan, qolgan pulni u yoqdan berib yuborishdi. Bu yoqdan, ha? Voy, mana buni qarang. Og'abek, meningchi, meningchi. Bular qo'l yo'rga to'yasin. Keyin g'ish qo'yib, tosh qo'yib, senga fantaziya qo'yiblar. Ungacha qolmasa kerak inshaalloh. Bu endi mana bundan buyog'ida o'zimiz oldimizda. Qurbon hayitlar turibdi. Qurbon hayitga kim akalar mana shunaqa ishqoz bo'lib, turmuchasi sog' qusuri yo'q, ayb yo'q, Sirot ko'prigidan bitta hallagini o'tib ketaman degan niyat qilgan akalar bo'lsa, mana qurbonlikqa ehsonga kelishaveradi. Qanday beriladi? Tabbiy. Xolosa mana akalarimiz kelajagini ko'rsatdi. Ha, albatta. Molni shunday ko'rsatib qo'ysak bo'ldi, ana bugun. Shunday, shunday. Akalarimizga faqat ko'rsatib qo'ysak bo'ldi, jonivor. Ko'chatini qarang. Ko'chatdan kelajagi. Otasini yonida yuribdi-ning. Akalarini. Akalarini. Otalari bundan katta Sanjarxon. O'ta qalin. Mana Sanjarxon qarang. Mana bitta qizni bitta anaqa boqaman deganga, ishvoz bo'lsa, narxlarini yo'lida qilib berilaveradi, dastavka qilib berilaveradi. Qoy. Obshim qo'ramizda Sanjarxon xullas 10 million so'mdan, hop. 40 million so'mgacha mol bor. 10 million so'mdan. Molni soni inshaalloh 280 ta. 280 ta. 280 ta. Yo'lda kelayotgani bilan? Yo'lda kelayotgani hisoblaymiz, yo'lda kelayotgan ertadan keyin kirib keladi. Ertadan keyin keladi. O'zi 200 ta. O'zi 200 ta. Sanjarxon mana. Navoiydan kelgan har dollar ko'rsatib, Avlikollardan, Griffordlardan 10 dan 16 gacha. 10 dan 16 gacha. 10 dan 16 gacha. Bo'ldi. Keladi. Tanlaydi, savdosi bor, kami bor, xayri bor, ketaveradi. Buning ichida dastlabki chiqib ketganlar bor ekan. Surxondaryoga aytmoqchi. Hozir biz naqdlarimiz Surxondaryoga ketadi. Surxondaryoga dinoga. Surxondaryoga demaganim bor. Surxondaryoliklar, obunachilar, aloqaga chiqinglar. Bo'lmasa dastlab keyin Xorazm og'alarimizni kecha barakamiz pishmagan paytda biz mollarni sementlar chiqazib yuborganmiz. Xudo xolasa bugunga onlayn savdo bo'lgan. O'shanga qo'shib Xorazm, Shovot, Xonqa, bu yoqqa xullas Nukus, u yoqqa Bog'otov polni ketaveradi. Bo'ldi. Muammo yo'q. O'g'illar, endi yo'lga chiqinglar. Hamishlar va mollar keldi. Mana sizlar kutgan o'sha 2 tonna, 2 tonna qilaman, 1.5 tonna qilaman. Sanjarxon, bular chorva mol. Mana bular hali yem yemagan. Sanjarxon, bular yemda turib bo'kib qolgan mol emas. Oldiga shuni o'tingda. Siz ham o'zi bo'ladigan insonsiz. Bunday qilib turing. Mana. Bunaqa. Bo'ydor bo'lmaydi deganlar ko'rsatdi. O'shada. O'sha kimdan mendan kim mol sotib olgan bo'lsa, voyasi yetkizing. Bu yarim bo'lib qoladi, tonna bo'lib qoladi. Ular tonna 800 ga boradi. Kim mollarni shoh kudirilmagani bor. Uzun mana Sanjarxon molni chiqdi. Oyoq qo'li uzun bo'ldi. Bo'laydigan mana. Buni ham o'zi uzunligini ko'ring, mana 320 chiqadimi, nechi chiqadi? Mana. O'zi uchun. Mana tumshug'idan hisoblang. Eng bo'lmaganda ham 3 chiqadi bemalol. 3 320 da bemalol chiqadi. Mana. Buni 3 chiqsa, buni 320 chiqadi. Qarang ana. Kattalarni o'zini olaman desa. Kattalar o'zini Sanjarxon endi bir aqlda peshlab taroziga ham kelishaveraman. Keyin ikkitasini olib qolgan faqat sizdan iltimos, maylimi? Ha, endi harakat qiling. Anaqa bo'ladi-da. Pokazga mana shu yerda yursin. Endi biz bu katta qallarni bersak ham, masalan, sal yuqoroqini olib, shu yerda o'zimiz sekin yetkazib olaveramiz. Aha. Xudo xolasa. Bo'ldi. Bitta qizil qolsin, mana unisimi, mana narginisimi, bir akalarimiz mazza qilsin. Mana shu ukalari ham 4-5 oyda yetib oladi mana shunga. Xudo xolasa. Mana shu ukalari ham 4-5 oyda o'zi 40 million oshiqlar mol oladi. Kattalar hali zot yurganmi, to'g'rimi? Ha, mana zotga olaman deganlarga ham tayyor. Bemalol mana shuni olsam. Yo, bular yirtadi u. Anaqalari ham katta o'zi. Tushunadi.
Molvoz biladi molni. Albatta. Mana vesini ko'tara olmaydigan kukularimizga. Bemalol sakrab yuribdi akalar. Xudo xolosa, manzil tushuntirib ketdim boshda, to'g'rimi sizlarga? Hurmatli kukular, kirganingizda to'g'ri kelaverasiz mahalla orqasida. Qahramon tog'ammi, Qahramon akamni Shiponiga desa, biz Shiponda fermer xo'jaligimiz joylashgan. Endi biz yosh biz. Biz endi dadamni Xudo xolosa. Keyin sandirishadi. Xudo xolosa, onlayn savdo bor. Onlayn offlayn savdolarimiz bor. Uzoqdan kela olmagan, usbet qilmayman deganlar onlaynga ham bo'laveradi. Muammo yo'q, 30 ta 40 ta ham onlayn savdo bo'laveradi. Bo'ldi. Menga paloncha, misol uchun necha pulligini aytsam, o'z imkoniyatiga qarab, masalan, menga 1000 so'mligi, menga 1.5 ming, menga 30 mingligi, menga 40 mingligi desam, misol, menga qarab ketaveradi. O'shanga siz har bitta insonga video tashlab beraverasiz. Ha, albatta, undan erinmaymiz. Sababi, unaqa oltigarchi bizga bitta mol oladimi, 50 ta oladimi, farqi yo'q. Hammaga o'shunaqa ishlar bo'ladi. Muammolar bir xil, do'stona endi odamni qancha bosh ko'k yetsa ham oyoq yerdan uzilmasdi kerak. Bizni shunaqa tarbiya qilishgan. Ota buvimiz, dadam ayamiz. Mana aka, mana shunaqa bo'ladi, xudo xolasi, bu qolaringiz. Inshaalloh, yaxshi niyat qilaylik, xudo xolasa. Xudo xolasa. Mana angus so'raganlar rosa ko'p edi. Aha. Orada yo'lda sotib yubordik 200 bosh angusimizni. Mana bu yog'iga endi kelinglar. Mana olinglar, bundan 100 bosh. U ham yo'lda sotilgan novvos ham nimaga ketgan-a? Qozog'iston, Tojikiston ketgan. Tojikiston. Qozog'istonning o'zida. O'zida. Ana shu yerga o'tib, Qozog'iston o'zida ketgan. Ana, hurmatli yigitlar, agar sizga ham qaysidir moldan zakaz qilmoqchi bo'lsangiz, akamizga bemalol razberini qizig'i yo'q. Yoki sotini. Mana shunaqa mol desanglar bo'ldi, ketaveradi. Ana cho'nik postlar nima bo'ldi aka? Cho'nik postlarda inshaalloh mana shu juma shanbiga ozgincha davom bor, 100 talarcha kelib qoladi. Bular ham keladi, ha? Ularni narxi premier 7 dan 9 gacha keladi. Telefon qilish bo'lsin, zakaz berish bo'lsin, ha? Bexijolat. Keyin hisobnot tutsin. Ha, xudo xolosa obunachilarimiz qo'llab-quvvatlab turasizlar va Sanjar beylar harakatdamiz. Xudo xolosa. Molni telefonda kimdir katta, kimdir kichik ko'radi, kelib ko'ringlar. Birinchi o'rinda biz ham sotib olganmiz, olib kelib sotyapmiz. Dehqonchilik yo bir yasab qo'ygan joyimiz yo'q. Shunga bunday o'zlaring uchun bir ko'rib olsalaring yo bir telefonda yo bir savdodan ko'rib olsalaring ham xijolat bo'lib qolmaymiz inshaalloh. Qaytaring, bitta qaytarib bering. Bitta qaytarib bering menga. Buqani. Mana xudo xolosa. Buni qarang. Jonivondi, mashalloh. Ana buqa. Telefonda mana shu buqani hamchi ko'ribsiz, kichkina deb o'ylaysiz-da. Bitta kelganingiz bitta. Mana buni qarang. Endi tonnani ko'z oldiga keltirsa bo'ladi. Tonna. Shundan negativlar chiqadi, tondan chiqmaydi. Yo, endi 400 kilo chiqadi. Jamiyatda har bir inson bunga diqqat bo'lmaysiz. 500 kilo chiqadi deb. Yaqinda. Uni yelkasini ko'ryapsizmi? Ha? Ana u sandalda yotadigan. Mana qarang-da. Agar tushungan tushundi. Mana qarang. Ko'ryapsizmi? Ikki qar chiqami? 60 bola chiqadi. Buniki mana shunaqa. U monolaykni qarang, mana. Sajimetr endi. Onular vash yelkasini ochib olibdi. Mana, shunda ko'rsatib qo'ying. Bo'yini ham. Bu qana qarang. Mashalloh. Tirish qarang buni. Bitta shuni olib tinglang men. Kep olmang yana. Mana qarang. Mana qo'yma. Hazir. Loyim hammamizga Sanjar beyga nasib qilsin, xudo xolosa. Beravering. Bu qolarni o'tgan safar ham gaplashdik-ku, Sanjar aka, biz ham yaxshi niyat bilan molxona quryapmiz. Ha, xudo xolosa. Niyat yaxshi qiluvdik. Andozani olganlar ham aytib qo'ying-da. Ha, to'g'ri. Aytib ketganman lekin videoda. O'zim ham video qilyapman. Andozani olganiz aytdi. Mana bu ham mana shu joyiga hamchi, mana bitta like-da. Aha. Siz ham yaxshi niyat qilgansiz-da. Mana niyatingiz yetyapsiz. Ha. Noto'g'ri fikr bildirganda yaxshi niyat qilish kerak odam. To'g'ri. Mana meni qilsa niyatiga yetadi. Ko'ch. Shunday kelganimda birinchi fermaga kelganda hali betlar bitgan yo'q edi. Bitta ko'rib ketganmiz, esingizda bormi? Qurilish bo'lib turgan paytda. Silos joyida ko'rganmiz, bu yoqda ko'rganmiz. Endi bu ishlar aralashtirgan paytlar. To'g'ri. Shunda kelib ketganmiz. Keyin kelganimda mana shu joylar bitgan edi. Shu o'shanda niyat qilgandim, hurmatiga ko'ladi. Yaxshi niyat. Men ham mana shunaqa g'o qulaman, xuddi mana shu stilda degandim. Mana bizga ham sekin-sekin yetishib kelyapti. Telegram kanalimga video yuklab olyapti. Ustalarimni olib keldim. Ekmatni olib keldim ustalarni. Ekmatni o'zlari ham bir kelib ketishdi, razm olishgani. Kelib, mana shu yerda o'lchashib, boshqa qilishi hamma o'lchashib ketishdi. Mana akalarimiz xudo xolosa bizga ham shunaqa qilishyapti. Aytyapman-a. Niyat yaxshi qilish kerak ekan. Ichiga mana shunaqa Angus, Grifford, Avlikol, Simental buqalarni to'lib kezdim. Xudo xolosa. Barcha obunachilarimizni ham qorasi to'la bo'lsin. Mana shunaqa avvalo xudo niyat qilsin. Mana biz ham botakasib.
Topatoda. Soha ham yo'nalishim ishim boshqa, lekin mol umrida baxt ko'rmagan odamga ham to'g'ri maslahat berib, qo'ldan kelgancha biz ham endi jamiyatga mana shu mol chorvani orqasidan qonimiz to'xlab qo'shgan dadamiz. Shu yerda bitta savolni kommentariyadan o'qib qoldim, ikkita kommentariyada o'qidimki, ikkita videoda bittadan o'qidimki, bu bolani o'zi nima ish qiladi deganga bittasiga javob ham yozib qo'ydim. Aslida duradgorchilik qiladiz-a siz? Ha, meni ishlab chiqarish sexlarim bo'lgan, qurilish firmalarim bor. Hozir ham bor. Hozirgacha ham unda xolosa zakaz bo'lsa, boshqa bo'lsa, u yoqlarda ham komanda bor. Qurilish obyektlari bo'lsa, qurilish obyektlariga noldan domlariga obyektni ishchilarimiz bor. Shunaqa. Gos obyektlar bo'lsa ham qurib beriladi. Bu yerda ham sex bor, O'zbekistonda ham sex bor, ha? Ikkita joyda. Bizning munosabatlar ham biz ustoz shogirdimiz ham aytib qo'ying-da. To'g'ri, biz ancha oldin tanishganmiz akamiz bilan. Kecha bugun gaplashgan joyimiz yo'q. Shunaqa. U anchadan biz qadrdonmiz, hurmatiga yuklar. Asli akamizning ishlari shunaqa. MDF eshikmi, derazami, uni shogirdlari hozir sexlarda shogirdlari yuritishadi. O'sha yerda bay o'zingiz qarab turasiz. Albatta. Shunaqa gap akalar. Niyat yaxshi qilish kerak, xudo xolosa o'tirib olib negativni yozib o'tirgundan nimasi yo'q. Mana biz ham xudo xolosa shunaqa qilyapmiz. Birinchi o'rinda hurmatiga kelib akamiz ham aytdi. Telefonda mol har xil ko'rinadi. Buni qizil mol sizga balki qora bo'lib ko'rib qolmasligi mumkin, lekin ana shu molni yonida kichkina bolachasi o'qilyapti. Lekin kelib ko'ring, ajratganingizda bilasiz. Keling, ko'ring. Mol akamizniki, pul sizniki. To'g'rimi aka? Albatta. Ma'qul kelsa, tushsa olasiz. Olish niyat bo'lsa, bizda sotish niyat. To'ppa-to'g'ri. Savdo birinchi o'rinda barakasi bor. Olish niyat bo'lsa. Xayri bor. Savdosi bor. Udgatyapti sekin o'zi. Mallovoy sekin jilovlaydi. Akamizning nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Lakasan aytdik, Telegram kanaliga qo'yib qo'yamiz. Xudo xolosa kelib, yaxshi niyat bilan olishlaring mumkin. Sanjar aka, sizga kattakon rahmat. Sizga ham rahmat. Sizga ijtimoiy tarmoqlarga kechiksek, qo'yib tanishtirib qo'yaylik. Bu tomonga ketdik, u tomonga o'taylikmi? Yana qaytaman bu yoqqa, hozir Instagramga olamiz, TikTokga olamiz, sekin-sekin yana mehmonlarimiz bilan ko'rsatib qo'yamiz. Nima aytdim, o'tib ketaman. Bir choyni ochinglar, bir choyni. Qani ketdik, jonivorlarni, mashalloh. Tanlash boshlandi aka. Nechtasi bor? Bo'ldi. 4dan 5dan. Angus, Angus ham olishdi o'zi orada. Ha, u yerda Angus, bu yerda. Ablikol. Ablikol. Xudo xolosa mana endi bu yoqqa o'tyapmiz akalar. Xudo xolosa. Yutishga qarang. Jonivorlarni. Ablikol. Hurmatiga uyga mana qarang, mana. Mana. Hozir oldimizdan chiqqanini qarang-da akalar. Mashalloh. Hali boqma. Yo, boqma, boqma, boqma. Hali boqish, sakramasang-chi, qochay. Buni qarang-ki. Hozir yaramas ekan u. Bu qana qarang. Bu qana qarang mana buni. Mashalloh. Mana buni qarang. Ey, yomon narsa aytayapmi? Dehqon kelar, ming bor uzuri. Dehqon akalarimiz ko'pchilik mashinada qilyapti, semirni sotib-yapti-da. O'sha noto'g'ri qilishyapti-da. O'sha noto'g'ri ish bo'lyapti. Akalar, bu mol hali semirgan yo'q. Bu boqma bu. Kuragi yo'q buni. Kurak yo'q hali bunda. Ko'pchilik dehqon akalar aka ko'ramiz, shunday bo'lib qolsa bo'ldi, tas sotib-yapti. Bu hali yana o'sadi. Bu xudo xolosa. Bu endi o'sha foyda qiladigan payda kelgan. Endi kelyapti, o'g'lim, endi oladigan payda kelgan. Endi haqiqiy mana, mana razmerda olgan bo'lsa, misol uchun. Ey Ey, ozgina shoshmay turinglar. Semka qo'yib olaylik. Bu razmerda olgan bo'lsa, misol uchun 14 millionga. Lafi 24 million, to'g'ri. Misol 3 oy, 4 oy boqqan. Lekin u bunga kyuta kam. Kam. To'g'ri. Misol uchun. Misol uchun, buni eng kamida 35 million sotish kerak, to'g'rimi? Ha, buni boqish kerak-da. Bu endi bu masalan, bu kuniga 1.5 kunlar rezultat bo'lsa, bu kuniga 3 kunlar rezultatga chiqqan-da. Hozir ham bozordan keldim, Yangiqo'rg'ondan-da. Dehqonlar sotishgan, oziq-ovqat akalarimiz tadbirkorlar olib chiqishganda bozorga. Opish chiqishgan haligi mollar ko'rib achinasiz aka. Endi kimdir sharoiti har xil, lekin iloj bo'lsa, imkon bo'lsa oxirigacha boqish kerak, to'g'rimi? O'shanda zo'r effekt ko'radi. Ha, qo'li pul ko'radi. Bir 3000 dollarga sotsa, ana keyin konkret charchag'i chiqadi odamni. To'g'ri ham bu qoramizni mollarda narxlari avlikollarimiz bor. Aha. 40 bosh. 40 bosh. Muqolarimizni narxi 13 million 500 ming so'mdan ikkita qilib beraman. 14 million so'mdan 15 yarim million so'mgacha baho qo'yamiz. Baho qo'yiladi? Ha. Agar bitta joyga quyuq suyuqash qirqalovini oldimi desa, raz Allohga tavakkal. Aha. 14 million so'mdan beraman. 14 million so'mdan, ha? Bitta joyga 40 tani beraman. Labzimga yetadi.
Eğer mamlaka Griffith'la bana şahlı birselerden, kendisinleri öz içi de bunlar da. Kendisinleri özü de. Isıda, oftopta, kuyaş opkomayı mı? Delege bir varsa oftop vurmayı mı bunlar da gelip bana kendisinleri borları var bana. Kendisinleri içi de. Bana bu kadardı. Bu gap trendge çıkardı bugün endi. Bunlar kuyuk suyuka bitti zorge Sancarhan 13,5 milyondan bir hemen. 13,5 milyondan ha? 25 tane. Keyin yine bir tanesi, komentarlarda okup kalı yapman, videoda onu etiket yapıp, akeler, dastavke bütün Uzbekistan boyla kıverilerdi. Kıverilerdi, dastavke tamamı yok. Şu maşı, hürmetli abunatçılarımız, doğru, vaxt altından kımmat, lakin şu vaxtlarına açımayan derece loj borçlu bizden sürüp yakıp şarayıplı yapız, ya medeniyet üniversitesi bitirmek yapmasayım, lakin kuldan gelince iple yapız o. Şu ahir gece kursaların, nahları tuşunu kırtılgın. Topu doğru. Hali telefonda tuşunu şunma uçulu yapalım. Kiyin, ben künüge itibar kısaların, mesela benim ötke ilgi videoları kör telefon kılış yaptı da. Doğru. Maliz ne çıpıl? Eke bunun için nasıl? Biz körgede münçeyi özlerini özlerini şu geneye koyarız. Onu kursaların künü, vaxtı, bana bugün 28 April. Bugün dediğini kursaların şu 20 gün bir ayda içinde aşıp getip olmaydı. En kızı... Ötke ilgi nahma böyle farklılar da nahla oldu. Yapıyız buldum, en kızı başıda etki hemen. Kündü, sananı, hamasını, yıldı. Şuna kapıp kol yaptı. Köpçülük, kim telefon kılışı özleri hacal atıp kol yaptı. Bizde farkı yok. Biz telefon alıp, atvet kılıştan ne dedi, hinal mıyımız, ağrım mıyımız? Bizim işimiz şu endi. Topa doğru. Ondan ki yiyince, şu halkımızda yengillik. Bunu yani hudağı bir yapıp durdu misal için. Bu alın dünya boyu yaptı görürlerdi bu televizyonlarda bunu. Topa doğru. Yani bunlar ağzı hayatta görüp durdu, sudağa şükür. Ama bitti, haz akeler mal öte çıkılacağı dedi. Bana maçlarım 13,5'den. Aha, git orada ha ki? Kuyuk suyu kapıda cagı birler. Don alabke nark koyduğun yalnızsa 10'dan 16 geçe. 10'dan 16 geçe. Şunerli. Sence de belki? Mesela ben bunlara bittik de kattılarım, bunlar Allah'ta kilişilerdi. Kekende ha, kilerdi. Ben bunlar Allah'ta kilişilerdi. Böyle şunerli, bakılasak. Akes siz savdanı kılıyorsun. Çerçemeyin. Çerçemeyin. Sağ olun. Yaşı günü hem benim günü hayırlı olsun. Loyum ake. Biz hem sekin, şimdi özümüzü kogençleriz kılığımız. İçtiğiyle aklıma da güle, ilacı bu adı için. Başta ayetilirken sana gel, ya ki videonun ahir geçen kursuyla hemen malumat belirli bodlu yaptı. Lekin, mette, sağ için, deyilik 13 milyon dedim ahirine. Yok ki, tepene 20 milyon dedim, kesiyiz 25 milyon değil miydi? O şey videonun içinde gelip koyarız, bir mal alalım. Videoda hiç kandaka yolgan olunasa yok. Köpçülük o şimdi hakikaten özü ançıda ben şuna uyla yürüdüm. Şuna sen yapış ki bana akiyana sola içti. Ötke ilgi video yok ki 3 ay oldun yok ki 6 ay oldun ki videonu koyuşardı. Başka bir malim var ha bu var. Kançıdan şuncadan ise yoo diş yaptı. Buna kamerata gelir. Videoda bizde asasen benim kogenge cevap vermeyeyim. Benim videomda lakin onlara nasıl bulmaydı. İnşallah bulmasın. Her zaman yüzünüz yada bulursun. Rahmat, sağlık, salamat bulayla, yaşı günde kuduşelik, çerçemeyler. Sılar var, biz var. Sılar var, aynı şey biz Sancar Bey uzun boyu, halka tanınır, yürüp biz yanıyla sağ olsun. Aydık ki hala başıda. Yaşı niyat kuludur, bana bizden daha zaman olanlar başıda gelmemiz, loyum biz gelmem. Şuna kadar molladan bakış nasıl kısın, hemen gibi nasıl kısın, birinin çorun demek. Şimdi nara gel, akelerimi koştu, sağdanı kıp, kollarını ağırlatıp, özünden kolunu ağırlatıp, kayıtla mollası gelmem. Mol, bakıyılık. Bəli, çoluğu da bərəkə bor. Gələr, toru, qatikədə borub, çin, maxtəyimiz mollar, başaqlarımız, köpü tutun üçün mümkün. Gə, toru üçün qoyasa bu, reklama, reklama da üçün ağa boladı. Yaxşılıkda qoyduşəlik, can ilə sağ olsun, rəhmət. Allahım, hamamız çoruğumuzu Allahım bərəkə versin. Loyun, ətkənimizi en kəmədə bulməkəndə 100 töyüsü olsa, mintə-mintə qodamızda mollar olsun. Sağ salamat bo'linglar. Yaxshi narsalar deb doim natimizga de har kuni ota-onamizdan duo olaylik. Xolosa. O'shanga yetmaydi. Rahmat.